videonu çıkarıştan oldum. Barça Rusya'da yürgen pasreniklerde ogoklantırmak çıman. Kimde pasportunu op koygen bölseniz tezlikte egasını çakırıp pasportlarını kullarına berin. Pasreniklerde rasmalarını taylap bergen aka ukalarımız hozir sizge mana şu videonu telegraminizge taşlap beradi. Bu videonu koyarken bölseniz sizde ogoklantıraman. Siz bilin ki значит siz diyem danlinizden bor, rasminizden bor, videonizden bor. Endi nimangiz bo'lsa bor xullas. Yerga kirib ketsang, o'sha yerdan sug'urib oladigan darajada turibmiz. Hammasi Allohning qudrati bilan hozirda butun Rossiyani o'zini provozashitliklari ham yuristlari bilan bizga komandamizga qo'shilgan hozir. O'sha dokumentchilar, falchivi dokument qilib beradiganlar. Senlarda ham ko'pchiligingda suratlaring, dalillaring, hamma narsalaring keldi. Ism familiyalaring. Senlarda ham ogohlantiraman. Assalomu alaykum dostlar. Sizlarga Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Dostlar, videoni nomidan ko'rgan bo'lsalaring, barcha Rossiyada yurgan pasrenliklarda va dokument qiladiganlarda bu oxirgi ogohlantirish bo'ladi. Sababi kechagi videomizdan keyin, ya'ni kecha o'sha 5-6 ta bratchikalarni ukalarimizni pasportini olib berganimizdan keyin Telegramimizga ishonasizlarmi? Butun bir Rossiyani pasrenliklarni dokument qiladigan, falchivi dokument qiladiganlarni ham hammasini yuz chehralari, gul chehralari hammasi keldi. Videosi ham keldi, rasmlari ham keldi, dalillari ham keldi. To'g'ri, boshiga hozir harakat qildik, bir 2 soatlar harakat qildik, hammasini yig'ib bitta videoda sharmandalar. Bu sharmandalarni ko'rib qo'yinglar. O'zbeklarni oborib qul qilib, o'shalarni ustidan pul yeb, bola chaqqasini harom pul bilan boqadigan, pasportlarini olib qo'yib, o'zbeklarni qul qiladigan pasrenliklar deb video qilmoqchi edim. No. Hammamizga insof bersin Allohning o'zi. Do'stlar, videoni chiqarishdan oldin barcha Rossiyada yurgan pasrenliklarni ogohlantirmoqchiman. Siz kimni pasportini olib qo'ygan bo'lsangiz, tezlikda egasini chaqirib, pasportlarini qo'llariga bering. Bo'lmasam, ham internetda, ham o'sha yurgan yeringizga sharmanda bo'lasiz. Bekorda mana shuncha menga o'sha pasrenliklarni rasmlarini taylab bergan aka-ukalarimiz hozir sizga mana shu videoni telegramingizga tashlab beradi. Siz pasrenliklar bu videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, sizni ogohlantiraman. Siz bilingki, значит sizda ham dalingiz ham bor, rasmingiz ham bor, videongiz ham bor. Endi nimangiz bo'lsa bor xullas. Ish qilib, o'sha butun internetda sharmanda bo'ladigan darajada sizda dalingiz bor. Bu yerda ne to'lqa sharmandachilik. Yerga kirib ketsang, o'sha yerdan sug'urib oladigan darajada turibmiz. Hammasi Allohning qudrati bilan hozirda butun Rossiyani o'zini provozashitliklari ham yuristlari bilan bizga komandamizga qo'shilgan hozir. Siz qaysi nomerdasiz? U nomer qayerda ishlayapti? Qaysi adresda? Kerak bo'lsa, через FSB sizlarni toptiramiz. Butun posolstva, konsullar, Moskvadagi, Sankt-Peterburgdagi, Tuladagi, Krasnodardagi, hamma yerdagi. Butun Rossiya bo'yicha. Menga Telegramimni topib, Telegramga o'sha meni pasportimni olib qo'ygan aka, mana 15 kishini ishlatib, mana pasrenik, mana shu suratdagi pasrenik bizni pullarimizni bermayapti degan aka-ukalarimiz, o'sha sizni kim uxlatayotgan bo'lsa, kim pulingizni bermayotgan bo'lsa, kim sizlarni pasportlaringni olib qo'ygan bo'lsa, xuddi mana shu videoni o'sha pasrenikni o'ziga tashlab beringlar. Siz agar pasreniklar mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsalaring, ishonaveringlar, bugun erta yorishim mumkin. Zudlikda kimda pasportini olib qo'yib, qaytarib bermay, qul qilib ishlatib, pulini bermayotgan bo'lsangiz, o'sha 10 kishi, 15 kishi, 80 kishini ishlatib, orasidan o'sha 10 ta 15 tasini pul qolib ketganlar ham bor ekan. Stroykalarda, kvartira remontlarda,
Kaysi holatda bo'lsa ham hammasini adres kelyapti. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, qaysi rayon, qaysi tumandan bo'lishingizdan qat'iy nazar, men sizlardan avaylab, paypaslab, yumshoqlikda tushuntirib ogohlantiryapman. Ogohlantiryapman. Keyin yana bitta narsa, o'sha Rossiyada, Sankt-Peterburg, Moskva, boshqa shaharlarda dokument qilib beraman deb pasportlarini olib qo'yib, qaytarib bermay, pullarini olib turib qochib ketgan o'sha dokumentchilar, falsifi dokument qilib beradiganlar. Senlarda ham ko'pchiligingda suratlaring, dalillaring, hamma narsalaring keldi. Ism familiyalaring. Senlarda ham ogohlantiraman. O'sha musofirlarni orqasidan pul yeyapsan, musofirlarni orqasidan bola chaqangni boqayapsan. Senlardan bitta iltimos. Bilaman, ko'p dokumentchilarga e'tibor bersalaring, qimmat-qimmat mashinalarda minib yurishadi. Oshlaring bo'lsin. Halollaring bo'lsin. Faqatgina halollab yenglar. Ishlaringni halol qilinglar. Senlar o'sha borakan aka-ukalarimizni, opa-singillarimizni orqasidan pul yeyapsanmi? Qo'y shularga halollab o'sha original dokument registratsiya qilib berlaring. Senlarda hozir danling kelyapti, pasportimni olib qo'ygan, pullarimizni olgan, qochib yuribdi deb. Menga qiyin emas bitta video chiqarib senlarni butun ommada ham sharmanda qilib, ham yo'q bu yoqda chaqirtirib, yoki orqangdan odam qo'yib yopishtirib yuborish. Menga problemasi yo'q bu narsani. Faqat menga kerak yo'q bu narsani hozircha. Takishda bu oxirgi ogohlantirishim. Kechagi videoga ko'rdilaring, pasrenikda 1 soat muhlat berdim, 6 kishini pasportini berdi. Lekin ular bilan hali yana hisob-kitob bor, chunki 6 oydan beri qani bular necha pul ishlabdi-yu, necha pul qarzdor bo'libdi. Buni ham orqasiga yetib, buni ham hal qilamiz. TikTok deymizmi, Instagrammi, videoni bemalol hamma yerda tarqatinglar. Ya'ni erta indin o'zi xafa bo'lmanglar. Realni. To'g'ri, meni rasmim yo'qdir. Yo'qa meni dalilim bo'lmasa kerak deb o'ylamanglar. Bor. Kimdadir uxlatdingizmi Rossiyadan? O'sha musofirlardan. Значит, siz dalilingiz bor, uchib kelib tushgan. Takishto, do'stlar, kimdi dokumentini olib qo'ygan bo'lsa o'sha menga xat yo'natganlar, endi yubormoqchi bo'lgan. Tashlab beringlar o'sha pasportlarga. I javobini menga aytib qo'yasizlar. Rahmat hammalaringga, umrlaringiz uzoq bo'lsin, kuch birlikda. Olg'o'z begim.